Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va YouTube foydalanuvchilari. Do'stlar, bugun o'zimiz chorva yo'nalishimizdagi mavzuda chetlashgan holda, xudo xolasa sizlarga foydali video bo'ladi bu ham. Sizlar uchun mana tomlarga mana shunday loy bosish 2026-yilda qanchaga tushyapti. Shuni ma'lumotlarini berib, xudo xolasa ustalarning xizmatlarini yoritib ketamiz. Necha santimetr bosiladi? Videoni boshlatib ko'rishdan oldin xudo xolasa mana shunday qilib bittadan like bosib ezib qo'ysalaring xursand bo'lardik. Oxirigacha ko'rsalaring biz bergan ma'lumotlarga to'liq erishasizlar. O'zlaring qiziqtirgan savollaringga xudo xolasa to'liq javob olasizlar. Har bitta qilingan ishlarni qanday qilinadi, birinchi, ikkinchi, uchinchi etaplari barchasini qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Manzillarni eslatib o'tamiz. Andijon viloyati Oltinko'l tumani Oqtepa qishlog'idan bo'lyapti. Xudo xolasa ustakalarimiz ishlayib turgan joyga mana shu joyda bosib bitirishibdi hozir. Nari tomonlar ham bor ekan. Bu joyda 200 kvadratdan oshiq mana shunday tomga loy bosilyapti. Shularni qisqacha ma'lumotlarini berib, xudo xolasa buni ustakalarimizdan olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka obunachilarga charchamayapsizmi? Bo'lyapti ishlar. Rahmat aka. O'zingizlar ham charchamang. Xizmatlar bilan shug'ullanasizlar ekan. Ha. Ma'lumotlarni beraveramiz men. Birinchi aka, nima deymiz buni? Xizmatimiz loy shuvo deyiladi, suvo deyiladi. Tomga loy bosish xizmat aka. Xo'p. Aka 1 kvadrat bugungi kunda nechta pul tushyapti? Aka 1 kvadrati bu mana shu holatda bo'ladi qancha bu akamizki zardevoli urilgan ekan, shilibkasi qoqilgan ekan, tayyor ekan. Biz faqat loyini bosib beryapmiz. Bu akamizga 30 ming so'mdan loyini bosib beryapmiz aka. Usta haqqini o'zi. Usta haqqisini o'zi, kvadrati 30 ming so'mdan. Somoni, turpog'i uyda egasidan. Uyda egasidan, somoni, turpog'i uyda egasidan. Xo'p, endi qarang, zardevorlar bo'ladi, atrofini urish kerak bo'ladi. Ularning xizmati qanaqa bo'ladi aka? Zardevoli urilmagan bo'lsa, shilibkasi qoqilmagan bo'lsa, uni kelishamiz aka. Uyda egasi bilan kelishilgan holda qilib beraveramiz uni ham. Xo'p, zardevorlar necha pul bo'lishi mumkin masalan mana? Zardevoli aka endi 700 so'm, 800 so'm bo'lyapti. Balat pasiga qarab. Balat pasiga qarab. Ha, uyda holatiga qarab. Xo'p, shlipovka tashaldi, loy shuvoqqa keladigan bo'lsak, birinchi, ikkinchi qiladigan ustidan korobka tashalardim, shu haqida ma'lumot bersangiz. Birinchi noldan boshlab aytib bering. Qanaqa holatda bosilish kerak? Texnologik qiladigan bo'lsa. Endi aka buni holati shilipkadan keyin korobka beriladi. Mana shu turgan. Mana shu loy shuvog'imiz tagiga. Oddiy shu do'konlarda serob, arzimagan pul. Korobka olib kelib beradi. Korobkani bosamiz. Korobkadan keyin loyimizni bosaveramiz aka. Shunda bir to'sinlarga ziyon yetmaydi. Uzoq turaveradi. Chiramaydi, boshqa bo'lmaydi. Xo'p, tushuntirish bo'yicha hozir obunachilar aytayapti akamiz, shlipovkadan keyin korobka tashlanadi, korobkadan keyin somonli loyni. Somonli loyni bosib. Somonda aka nima qilamiz? O'zi shunday pirsni yechib turib loygalashtiramizmi yoki? Yo'q, aka, unda bo'lmaydi. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, bunaqa bo'lib chiqmaydi. Nima bo'ladi? Yorilib ketadi. Barmog'i sig'adigan darajada bo'lib yorilib ketadi. Xo'p, endi nima qilishimiz kerak? U qishda sovuq qolishi mumkin. Bu holatga kelguncha aka biz pressni drablikadan chiqaramiz. Drablikadan chiqarib maydalangan holatda loyga qo'shamiz aka. Shunda mana shunaqa bo'lib yorilmaydigan bo'lib, mana shu holatda chiqadi. Hozir shu vaqt qanday turgan bo'lsa, mana shunday qatadi. Mana shunday qatadi. Mana shunday qatadi. Yorug'ga garantiya. Yorug' bo'lmaydi, garantiya beramiz. Garantiya berilmasligiga. Chunki mayin qo'shilar ekanda. Mana obunachilar hozir mana shu ko'rib turganlaring, necha kun bo'ldi bosganlaring shuni? Buni kecha bosganmiz. Kecha bosgan. O'sha yurishga kelib qolibdimi? Yurib ko'rsatib qo'ying, mana ishonmaganlarga. Mana chekkada mana yurib ko'ring deyapti. Unaqa. O'rtalari qalinligi uchun ozgina bor, lekin mana bu yerlar ko'taradi. Buni kecha bosganmiz, ilgari kuni bosganimiz bor, naryoqda yaq bemalol ko'taradigan bo'lib qoldi. Ularni bir katta ko'rsatib qo'yamiz hozir o'tib. Xo'p, qarang, mana shu yerda hozir 200 kvadrat joyga loy suvoq qilyapsizlar, ha? Xo'p, qancha somon ketdi shu 200 kvadratga? Qancha turpoq ketdi? Turpog'imiz bir kamas turpoq ketyapti. Hop. Somonimiz 20 ta 30 ta pris ketyapti aka. Ketyapti, ha. Yog'i bo'lib, turpog'ingiz bir kamazni qancha ketyapti? Zilla ketyaptimi, kamazda ketyapti? Kamazda ketyapti. Kamazda ketyapti. Bir kamas turpoq necha pul endi hozir bugun? Hozirgi mana shu joydagi sharoitda, mana shu o'zimiz mana Oqtepa qishlog'imizda 250 ming so'mga to'kib beryapti bir kamas turpog'i. 250 ming so'm. Sizlar sohalaring hop 30 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, 3 million, 6 million, 6,5 millionga 200 kvadrat bityapti uyda gaziga. Ha, 6 million 300 mingga. Xo'p, qalinligi qancha bo'lyapti shunda? Mashina misol qalinligi necha santimetr bo'lyapti? Qalinligi 6-7 santimetr. 6-7 santimetr masha. Aytgan razmerlaring chiqadi. Chiqadi. Shu 7 santimetr bosilishi 30 ming so'm bugungi kunda. 30 ming so'm. Xo'p, birinchi, ikkinchi etajlarda bo'ladigan bo'lsa-chi?
birinchi etaj bo'layotgan bo'lsa shu narsa qilaveramiz. Sharoitlarga qarab, ikkinchi etajlarga kelishilgan holda qilamiz aka. Ikkinchi etajlarga qo'shilib qoladi summasi. Summasi joyiga qarab kelishilaveradi. Xo'p, xizmatlarimiz-chi? Xizmatlarimiz Vodiy bo'ylabmi yoki shu Andijon bo'ylab, Namangan, Farg'ona borib, uchta viloyat bo'yicha qo'limiz bo'sh bo'lib qolsa, vaqtimiz bo'lsa, borib qilib beraveramiz. Faqat sizlar loy bosasizlar xohlamiz tomlarga shunaqa? Tomlarga loy bosamiz. Hop. Uylarda loy shuvoq qilamiz. Somonli shuvoq. Somon shuvoq ham qilaverasizlar. Somon shuvoq qilamiz. O'tgan yil kontentlarni qilgandik. Somon shuvoqlaringlarni ham xudo xolasa obunachilar kuzatib olasizlar. Bu usta akalarimiz qilgan ishlarini bir nima bo'lsa ko'rsatamiz ularni ham yaqin kunlarda. Tushadigan joylaring bormi? Albatta bor. Obyektlardan ulardan ko'rsatamiz. Kimga qiziq bo'lsa, mana bularni ham xudo xolasa yordam berishga harakat qilamiz. Xo'p, tushunarli. Nuriddin aka, qarang. 200 kvadratda necha kunda bosib bo'lyapsizlar masalan? Ustalaring. 200 kvadratda mana 3 kunda bosib bo'lyapmiz aka. 3 kunda? 3 kunda. Mana shu holatga kelyapti, tayyor holatga. Hop, mana ko'rib turibsizlar, obunachilar, hozir bu tomonda tepasi shipir yopilgan darajada ham, shunday mana tomda bemalol yurish xoti kam. Endi tomi ochiqga nisbatan to'g'rimi? Albatta. Agar ochiq bo'ladigan bo'lsa, shipir yopilmagan bo'lsa, shipir yopilmagan bo'lsa, bizga yana ham oson bo'ladi, yana ham ishimiz tezlashadi. 5 kunda bosadiganda 3-yarim kunda albatta bosib qo'yishlari mumkin. Xo'p. Endi ko'pchilikka qiziq, obunachilarga ham nima desa bo'ladi. Uzoq yerga borsangiz, yotoqxonasini bersa, qolib ishlayverasizlarmi? Albatta, sharoit bo'lsa, o'sha yerda qolib qilib beraveramiz. Pitanalarimiz-chi? Biroqtalarimiz, pitanalarimiz nima bo'ladi? Pitanalarimiz endi shu borgan joyimizda uyda egasi nima topsa shuda endi. Pitanalar uyda egasidan, biroqtalar uyda egasidan. Uyda egasini o'zidan bo'lar ekan, mana obunachilar. Hop, endi buni afzalliklari tomoni haqida ham gapirsak. Ko'pchilikka qiziqda, mana hozir lombas chiqdi. Undan qimmat tushami, arzon tushami? Endi aka, undan arzon tushadi. Undan arzon tushadi bu ishlar. Endi uni ham narxini ko'rib, eshitib, internetlarda ko'ryapmiz. Narx-navosini qo'yishyapti akalarimiz. Endi uni narxiga qaraganda biznikining narxi qanchadir bo'lsa ham ozgina pastroq narxi. Cho'ntagingizga qanchadir puli qoladi. Endi buni shu issiq sovuqligi ham salqin qiladi, ham tabiiy o'zimizni mahsulotdan ham salqin qiladi, ham issiq ushlaydi. Issiq ushlaydi. To'sinlarimizga ham unaqa chiritib yo bir boshqa bir zarar yo'q. Mana obunachilar lombozda ham chiqqaniga adashmasam 1,5 yil, 2 yil bo'ldi. 2 yildan ham o'tdi. Shunaqa. 2 yildan ham o'tdi. Mana 2024 eshitgandim men. 2026-yilda turibmiz mana. Yarmi ham tugadi 2026ni. Agarki mana shu egasi ham bilardi obunachilar. Masalan, lomboz yaxshi bo'lganda loy bostirmasda. To'g'rimi? Boshqa endi hammani o'zini ko'ngli. Yomonligi, buni ham o'ziga yarasha xususiyati. Hammani o'zini ko'ngli. Kimni ko'ngli har xil. Kimgadir boshqa narsa yoqadi, kimgadir bu yoqadi. Kimga misol loy bosish xizmati bo'lsa, uyida loy bostiraman deydigan bo'lsa, aloqaga chiqishaveradi aka. Xudo xolasa mana pastda raqamlar qo'yib qo'yamiz ekranda obunachilar. Biz bergan ma'lumotlar bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanishlari mumkin. Mana xizmatlarini aytib o'tdik, qanchadan ketdi. Hozir bu joyda aylanasiga ekan, uyi, aylanasiga uy ekan. Nari tomonlardan bosyapsizlarmi? iyada ham bor, iyada ham bosyapmiz. Faqat ularga ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi? Bo'laveradi. Mayda men shuni lapatga mana shu Nuriddin aka hozir korobka qo'yilib turgan holat. Mana shu holat aka. Mana korobkalar so'rayapti. Hozir mana shu ustiga mana tayyor holda kelyapti, tagi shlikovka. Mana shu joyga loy tashlanyapti. Mana ustakalarimiz tomonidan. Hozir shuni boshlarni qalinlaydi. Loylarimiz chiqyapti. Mana. O'tib ketamiz. Asta mana shu tarzda olib chiqilyapti bizlar. Ana do'stlar. Qalinlangan ko'ringlar mana shu. Bir arava hozir bir telashka deydi, ya'ni qanaqa holatda bosilyapti. Andavayz olib tursangiz aka, politurkangizni mana qalinligini ko'ringlar obunachilar. Men qo'lim to'g'ri bo'lsa, meni qo'limdan yuqoriroq turibdi. Shu tarzda. Bunaqa qalinlikda bosiladigan bo'lsa, Nuriddin aka bu anchalar albatta aka, salqin sovuqqa mana ko'rish. Yaxshi aka. Yaxshi bo'ladi. O'z korobkani o'zi ham anchalar ushlaydi. Albatta aka.
Hop, mana obunachilar qalinligi haqida, to'liq ma'lumotlarni qanaqa bosqich haqida berib ketdik. Kimga biz bergan ma'lumotlar yoqsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqib, bemalol bog'lanib, xizmatlarim bo'lsa, telefon qilishlari mumkin. Hammaga rahmat, omon salomat bo'linglar. O'tkazgan vaqtlaringiz rozi bo'lib, obunachilar.